Hammaga salom do'stlar. Turkiya o'zining milliy mashinasini ishlab chiqardi va buni o'z davlatining prezidenti uni minib ko'rib xalqqa namoyish etdi. Bu juda ham chiroyli mashina ekan. Turkiyalik avtohavaskorlarning azaliy orzusi ro'yobga chiqdi. O'tgan asrning yarmidan boshlab litsenziya bo'yicha avtomobillar ishlab chiqaruvchi Turkiyada ilk milliy avtomobil modeli paydo bo'ldi. Ushbu tarixiy voqeaning ahamiyatliligini hisobga olib, avtomobil taqdimotida shaxsan prezident Recep Tayyip Erdo'g'on ishtirok etdi. Taqdimot 27 dekabrda Istanbul yaqinidagi Gavza tumanida bo'lib o'tgan. Taqdimotdan so'ng Erdo'g'on birinchi turk avtomobili roliga o'tirib, uni sinab ko'rdi. Turkiyaning ilk milliy modeli o'rta o'lchamli elektrokrossover bo'lib, u Tojiji markaz ostida ishlab chiqariladi. Keyinroq markaning sedan, hatchback, compact tavan va B segmentdagi krossoveri ham paydo bo'ladi. Tadbir davomida sedan konsepti ham namoyish qilingan. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'-sog'lom tavsiya qilamiz. Barchamiz bilamiz, svetofor haqida juda ham ko'plab mavzular yuzaga kelib chiqadi. Kecha kuni bir video chiqibdi, buni ko'rib juda ham kulgim qistadi. Mol svetoforni qaranglar mana. Mana qara. Beparazotda teskari o'rnatib qo'ygan svetoforda. Bu Andijon viloyati Marhamat tumani O'qchi qishlog'idagi svetofor bu. Mana. Teskari holatida. Mana qizil yonmi. Mana sifirlari ham teskari. Qizil yonishini qara. Kim bular ishonib svetofor o'rnatdi hayronman. Yana bular 2 million 2 yarim million oliy olishadi. Mana qara. Mana Ana sifirlar teskari yonish bo'lsa, 17 ni oyog'ingni osmondan qilib o'qiysan. O'qimishli insonlardan chiqayotgan bu narsa, svetoforni hech zamonda teskari o'rnatib qo'yish ham bu aql bovar qilmaydigan narsa-da. O'qigan odamlardan shunday narsa chiqsa-yu, o'qimaganlardan nimani kutamiz? Misol uchun, svetingiz o'chib qoldi, ya'ni lampochka qo'yib qoldi. Uni aralashtirdingizda svetni yoqmasdan ketasizmi siz? Mana ishladi bo'ldi deb ketmaydi-ku hech qaysi odam. Shu holat kabi ular ham svetoforni o'rnatishgan, uni tekshirib ko'rishmagan. Svetofor teskari, odamlar nima qilishga hayron. Shu narsaga bir odamlar chora ko'rishini so'rab qoladi. Shavkat Mirziyoyev 2020 yilda qishloq va shahar joylarida 30 mingta uy-joy qurilib, foydalanishga topshiriladi. Joriy yilda shahar va qishloqlarda aholiga, jumladan yosh oilalarga 30 mingdan ortiq namunaviy loyihalar asosida uy-joylar qurilib, ularning qariyb 1900 tasi alohida o'rnak ko'rsatgan faol yoshlarga berilgan. Kelgusi yilda ham qishloq va shahar joylarida 30 mingta uy-joy qurib foydalanishga topshiriladi. Shuningdek, 658 tasi mamlakatimiz ijtimoiy hayotda faol qatnashib alohida namuna ko'rsatgan yosh oilalar uchun ajratiladi. Birinchi marta bunday uylarning 3462 tasi xorijda mehnat qilayotgan fuqarolarimiz uchun barpo etiladi. Mana shuni bilinglar. Chetda ishlaganlarda ham biz shu vaqtgacha ularga otasi falon yerda, onasi piston yerda deb uy bermaganmiz.
xabarlaring bor, alohida qaror qabul qilindi. Biz mana shu 20-yil 3462 chetda yurganlarni bolalariga, oilasiga shu uylarni beramiz. Ta'kidlash kerakki, 2020-yilda uy joylarining 17750tasi yangi tizimga muvofiq xususiy sektor tomonidan quriladi. Bu esa yoshlarni sifatli uy joy bilan ta'minlash, uy joylarini erkin tanlash, boshlang'ich badal to'lovlari uchun davlatdan kompensatsiya olish imkoniyatini yanada kengaytiradi. Xabib oyoqsiz bolaning Ronaldo bilan uchrashishiga yordam berdi. Yengil vazndagi UFC chempioni Xabib Nurmagomedov Qozog'istonga tashrif buyurib, matbuot anjumanida ishtirok etdi va 11 yoshli Ali Turg'anbekov bilan uchrashdi. Bu bola oyoqsiz tug'ilgan, Xabib Ali bilan gaplashdi va u bilan futbol o'ynadi. Bundan tashqari rossiyalik sportchi 11 yoshli bolaning bir orzusini amalga oshirishga yordam berdi. Ali Turg'anbekovning ota-onasi Qozog'iston poytaxtiga ko'chib kelishga majbur bo'ldi. Chunki sharoit yo'qligi tufayli bolani u tug'ilgan joydagi maktabga qabul qilishmagan. Oyog'i yo'qligiga qaramay u futbol o'ynaydi. Shu paytgacha u Maradona, Neymar, Mbappe kabi mashhur futbolchilar bilan uchrashgan. U jurnalistlar bilan suhbatda Xabib bilan uchrashishni orzu qilishini ma'lum qilgan. Nurmagomedov 23 dekabr kuni Almaty shahrida tashkil etilgan Gorilla Fighting Championship musobaqasiga tashrif buyurdi. 24 dekabr kuni tashkil etilgan matbuot anjumanida esa Ali unga PSG yulduzlari Neymar, Mbappe, Thiago Silva va Cavani'ning imzosi tushirilgan to'pni sovg'a qildi. Men Xabibga o'zim uchun qimmatli bo'lgan sovg'ani taqdim etdim. Lekin men ko'proq insoniylik xislatlarini, e'tibor, rahimdillikni hamda Xabib kabi buyuk chempion va kamtar insonlarni qadrlayman. U menga ko'p vaqtini va e'tiborini ajratdi, deya yozdi Ali o'zining Instagramdagi sahifasiga. Oradan 2 kun o'tib esa Nurmagomedov Turg'anbekovni Birlashgan Arab Amirliklariga olib borib, hozirda qishki ta'tilni Dubayda o'tkazayotgan Ronaldo bilan uchrashuvni tashkil qilib berdi. Ali Krishtianu bilan mehmonxonada uchrashdi. Bolakay dastlab Ronaldoga to'pni otdi va bir nechta uzatmalardan keyin o'z kumirini quchoqlab oldi. Mana nima uchun sen jahondagi eng yaxshi futbolchisan. Katta rahmat Krishtianu. Sen mening ukamni baxtli qilding, deya yozdi Xabib uchrashuv videosining ostiga.